Pro necha yildan beri Toshkentda va nima mahsulotlari bor, sifati qanaqa? Water Pro kompaniyasi 2018 yildan beri faoliyat olib bormoqda. Xudo xohlasa, 8 yil. 8 yil. Xo'p, nima 8 yil mahsulotlar bor? bo'ladi. Mahsulotlar PPR mahsulotlari. Mana bu yoqda kanalizatsiya PPH PV PVCU yangi mahsulotimiz. Kanalizatsiyaga. Kattaligi nechagacha buni? Bular ikkalovi ham 50 talikdan boshlab 200 gacha bor. Mana bu 200 da, to'g'ri? PVH ham bor, PVCU ham bor. Да, 200 bu. 200 gacha. Xo'p. Ha. Mana И mahsulot. Fittinglari ham xuddi shunaqa. Bor, hammasi. Hammasi bor 50 talikdan. Bular nima? Bular press fitting mahsulotlari. Buni ham 16 dan boshlab 36 gacha bo'lgan размер lar bor. Bor. Trubalarida ham, и fittinglarida ham Sizlar bor. o'zingiz ishlab chiqarasizlar, to'g'rimi? O'zimiz ishlab chiqaramiz. Mana buni ham Hammasini. bitta ma'lumotini bering. Bular PPR mahsulotlari, trubalar. Mana bu mahsulotimiz qizil ko'k izolyatsiya qilingan usti. Buni analogi yo'q. Ishlab chiqaruvchilar faqat bizada bor. Faqat sizlarda. Bu Faqat шумоизоляция как, to'g'rimi? Shunaqa. Turbani ko'proq vaqt yetishiga ustiga himoya qilgansizlar. Tashqi himoya qilish To'g'ri, uchun tashqi qilingan. himoya. Zo'r narsa ekan, to'g'rimi? Shunaqa. Necha xil assortimentinglar bor, aka? Общий hisoblaganda 1100 dan oshdi mahsulot. 1100 dan? 1100 dan oshdi. Nima uchun hozir sizlar Expo Centerda qatnashyapsizlar? Expo Centerda maqsad qatnashishimizdan Brend maqsad. tanitish. Да. Brend да, tanitish, to'g'rimi? Brend tanitish. Sifatni bildirish Shunaqa. ko'pchiligi. Mana bu yana bitta oxirgi yangi mahsulotimiz elektrokabellarga. Ko'rsatamiz. Elektrokabellarga. Elektrokabellarga. Eshituvdim, xo'p. Bizada bu yangi mahsulot. Biza Yangi mahsulot. santexnika bilan shug'ullanganmiz. Bu yangi loyiha, yangi yo'nalish. Buni ichidan elektr kabellar yuradi. O'shanda bu joyda kabel yonganda bu himoya qiladi. Shunaqa. Buni o'zi yonmaydi. Yong'inni himoyasini oladi xullas. Shunaqa, To'g'ri? shunaqa. Mana bular ham yonmaydi. Да, bu ham yonmaydi, bu ham yonmaydi. Общий, значит, kabel yonadigan bo'lsa, himoya qiladi. Shunaqa. Bu PVCU mahsulotidan tayyor. PVCU? Plastmas emas, PPR emas. Bularni PVCU. bitta tushuntirib oling oxirgisi. Bular endi инженерный santexnika. Xo'p. Eng katta assortiment, eng zo'rlar hammasi bizada. Sizlarda hozircha. Shunaqa. Kimgadir Hammasini ayta olaman. Kimgadir shunaqa mahsulot kerak bo'lsa, shaxsan shu akani nomerini qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. O'zi ishlab Bemalol. chiqarishadi. Butun respublika bo'yicha. Да.